Onajonim deymizu, otamiz chetda biroq. Jannat onalar oyog'i ostida-ku deysar. Jannatni istaganlar onasini rozi qilar. Ona buyuk, muqaddas, shubha yo'q bu fikrga. Biroq otamiz ham bor, ular ham jannat. Ona, ona deymizu, otamiz qoladi yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdikku o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukannam, erkaklarga so'z qolmas, go'yo emasku odam. Otalarning hurmati o'z joyiga qo'ymaymiz, lekin onamiz ko'nglini har soniyada o'ylaymiz. Telefonga qaraylik. Qachon qildik qo'ng'iroq? Onajonim deymizu, otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz. Lekin mehri teng emas, ona butun hammamiz. Bolalikda, sho'xlikda biz uchun bor bo'lgan. Uyga sosibgina issiq non olib kirgan. O'qitdi-ku kam qilmay, ko'nglimizni so'radi. Sal olis bo'lib qolsak, ko'nglimizni so'radi. Ota, ona davlatdir, bu qadarki foydamiz. Qirolicha onalar-ku, sultonlar-ku otamiz. Sulton bo'lmasa davlat, davlat bo'lmay qoladi. Onani ona qilgan aslida otalarimiz bo'ladi. Ikkisin teng ko'raylik. Ona borki hayot bor. Otasin asragan ham jannat.